Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekat. Tanadagi muzlashlar hususida suhbatlarimiz ketayotirdi. Yana davom ettiramiz. Alloh taolo xotir deganicha. Xo'sh, yuz qismda bir tomonlama muzlashligi, ya'ni yuz tortib qolishlik dedi-yu. Buni eshitgansizlar, buni har xil yo'yishadi. Mesela nima deydi jinkashlar? Biror joyga bemahalda u bo'lib qopti, bu bo'lib qopti, momolar ushab qopti, bobolar ushab qopti, odamlar ushab qopti. Yo bo'lsa enalaringiz kimnachi bo'lgan ekan, o'shlarniki ushab qopti deb hali odamni ancha yangitadi. Oxiri qatib-qatib qaraysizki bo'lib turib, saqlangan bir tomonga qishiq holatda qolib ketadi. Xo'sh. Biz bir tomonlama yuzdagi muzlashlik holati. Uni kelib chiqish, bartaraf qilish uslubiyatlarini aniq qilib aytib ketamiz. Xo'sh, jinkashlarda bu taxminlari, bu qo'ygan tashxislari, ularda taxtasida balo qil, battar qil deganlari to'g'rimi deganga izoh beramiz. Yo'q, bu noto'g'ri narsa. Alloh taolo ularga hech qanday bir pashani qonotchaligan quvvat bermagan. Pashani qonotchalik deb bir misol keltirishimiz sababi nima desa, pashanim deb shovasiz, qo'lingizda g'ing'illagan sal qonotini sezasiz, chiqib ketaman. Lekin ashinchalik ham sezadigan darajada quvvat berilmaganda ularga. O'shuning uchun ulardagi hammasi bir vasvas, shaytonning bir hiylalari haligi insonda bir o'zini yo'liga olib borishdi. Bu kasallik hisoblanadi. Kasallik hisoblanadi. Bir tomonlama falajlik, ya'ni yuzni bir tomoni falaj, ishlamay qolishlik. U qanday qaysi holatlarda sodir bo'ladi? Ba'zilar aytadi, bir uxlab turdi, shunaqa bo'lib qoldi. Eshitgan bo'lsangiz kerak, tursa, aynakka qarasa, uydagilar aytdi, muzlab qoldi, ya'ni bir tomon tortib qoldi. Deb haligi asab sistemasi o'ynab turgan joyda kasal deb hisoblashiladi. Kerak bo'lsa-da, tushunchalarimiz shu daraja. O'zi u birdaniga haqiqatan tortib qoladimi? Birdaniga bo'lib qoladimi? Yo'q. U asab sistema tolalari 6 kungacha og'riq holatda qulog'ini orqasi, orqa miya, mana bu tomonidan mashq qismidan berishni boshlaydi. U boshqa berishni boshlaydi. 6 kundan oshsa, 6 kundan oshsa, 5 kundan ortib, 6 kunga deb oshsa og'riq albatta uzilishlik sodir bo'ladi. 6 kungacha shiddatda og'riq bilan yuriladi. O'sha og'riqni 1 kun, 2 kunda, 3 kun, 4 kun, 5 kungacha davolab borsa, tortib qolishlik bo'lmaydi. Uzmasdan oldini olgan, xudo xolasa maqsadga muvofiq. Endi ba'zi holatlarda tortib qolishlik holatda bo'ladi. Nimadan? Orqa tomon shikasti bilan yo biror bir operatsiya, quloq operatsiyasida asab tizimiga tegib qolishlik yo bo'lmasa, quloq oldi tomoniga qattiq bir zarba tushlik, biror bir narsa urilishi, avariya holatlari yo bo'lmasa, asha o'ng tomonni misol keltirayotgan bo'lsak, yong'oqni tagida yong'oq yul holatida qulab qolishlik. Unda yong'oqdan tushgan kislota pastda borib chuqurga to'lib oladigan fe'li bor. O'sha o'ng tomonga to'lib olishligi bilan asab sistemalariga qattiq ta'sir ko'rsatadi. Bir tomonda tortishlik, ya'ni tortgan mana shu bir tomon asab sistemasida buzilish holatlariga sabab kelib qo'yadi. Qiyshatadi. Bu uni paydo bo'lish holatlari bu kasallik. Xo'sh, unda qanday holatlar bo'ladi desa, yuz ekko tomonini oladigan bo'lsangiz, asab sistemasi ishlab turgan joyi issiq bo'ladi. Gapirganda o'sha tomonga tortib gapiradi. Haligi asab sistemasi ishlamayotgan, uzilgan joyi 6 kundan oshib ketdi og'riq atgan joyimizda. Uzildi.
endi ba'zida ertablandi, turganda shunaqa bo'lib qoldi degan gaplar bilan. Unda qanday esa uyqu tomir dedi. Asosiy tomirga uyg'onishga haligina harakatidan ketgan. Osim bilan haligi joyda og'riq bo'lib turganida nozilga holatlari 6 kundan og'riq oshib ketdi. Saharda uzilishligi, uyqudan uyg'onish holatida bitta bosim bo'lib berishligi kifoya qiladi xolos. Bitta talchoq xolosda bu. Shu bilan ko'p bilsa ko'p odamlar shunaqa ertablan holatda kunduzi bir uxlab turdim shunaqa bo'lib qoldi. Yo bo'lmasam qattiq qo'rqib ketdim shunaqa bo'ldi dedi. Qattiq qo'rqish ham bitta talchoq bo'ladi xolos. U jindan, biror narsadan bo'lmaydi. Aytganimizdek jin kasal qildi deyishlik kufr. Dardni xudo beradi. Biz ungacha chiroyli tadbirlarini qilib, tashxisini aniqlab olib, masalan mana gapirib boralyapti. Biz oddiy, sodda xalq tilida gapiramiz, meditsina tilida gapiramiz. Tabiiy. Undan bartaraf qilish uslublarini ham xalq, ya'ni qiynalmasdan, osonlik bilan xudo xohlasa, haligi narsani oldini olib o'tib ketishlik, o'sha narsa bo'lmasa o'tib ketish uslublarini xudo xohlasa o'rgatib qo'yiladi. O'sha bo'yicha xudo xohlasa harakat qilinsa, o'shnaqangi holatlar bo'lib, keyin yillar davomida davolanishga to'g'ri kelib qoladi. O'sha narsalar xudo xohlasa sodir bo'ladi. O'shuning uchun bu hozirgi aytgan holatlarda sodir bo'ladi. Asha biror bir tarjuy bo'lishligi kerak xolos. Endi uni oldini olishning nima, qanday, qanaqa uslublardan foydalaniladi? Oldini olishlikda og'riq bo'lyaptimi? Asalda shunaqa yaxshi xislat bor, ichigacha singadi. Singib turib, yerdagi jarohat holatlarini tezda so'rtib boradi, bartaraf qiladi. U yerda tomir holatlarida qisilishlik holatlari, u yerdagi yurish holatlarini tezlatib beradi. O'shuning uchun og'riyotgan joy yuz qismini aralashtirib turib, ularning orqasi bilan asal qo'yib turadi. Biror haftacha qo'yilsa, u joy og'riqlar qolmaydi, shu bilan xudo xolasa o'sha narsa bo'lmasdan o'tib ketdi. Endi bo'p bo'ldi deydik. Bo'ldi, beparvolik qilindi, yo vaqtdan qizg'anildi, yo tushunmadi, qaytdan beryaptiki, uryotimmikin, umikin, bumikin degan bir hayvon har xil og'riq qoldiradigan narsalar ichib yuribdi. Ular og'riq qoldiradi xolos, kasallikni davolamaydi. Keyin shu bilan bo'p bo'ldi. Unda nima qilinadi deyiladigan bo'lsa, unda shu aytganimizdek holat bo'ldi. Endi buni davolashlikka chicha vaqt ko'proq. Oldini olganda bir haftagacha 7 kungacha yetadi. Endi hali aytganimizdek bir tomonda yuzda bir tomonli falajlikda muzlashlik holati haligi insonda sodir bo'ladi. Endi bunda nima qilinadi? Desa, xuddi shu og'riq bo'lib turgan joydan yuz qism yarimigacha asal qo'yib turiladi. U odam o'rtasidan shunday bo'ling. Mana shunday bo'ladigan bo'lsangiz og'ir kasallik sistemalari ham yarimidan qaytadi. Shunday bo'lgan. O'shuning uchun Alloh taolo boshqaruvda ham nihoyatda joy-joyda qilib qo'ydiki, masalan, chap miyada olingan shikast yana chap miyani o'zida bo'ladigan bo'lsa, davolashlikda chap miyani quvvat yetmay qolishligi. Chap miya ichki miya shikast oldimi, o'ng tomonga berib turibdi. O'ng miya sog'lom, bosh miya sog'lom, orqa miya, o'rta miyalar sog'lom. Nima? Bu chap miyani ichki miyani davolashlikka quvvati bemalol yetib beradi. Bir tomonlama bo'lib ketib qolmaydi. O'shuning uchun boshqaruvni Alloh taolo nihoyatda tochni olib qo'ygan inson. Shunaqangi bekami ko'z yaratganki, o'ziga ham sanoqamiz. Endi tashqi holatdagi berishlikda ham yarimigacha keladi xolos. Bu yerda bo'lgan narsa bu yerga o'tib ketmaydi. Teng o'rtada shunday bo'ling. Bu boshqaruvni shoxobchasida bo'ldi xolos. Ya'ni o'ng tomonda oladigan 10 boshqaruvni shoxobchasiga bu tomonga o'tib ketiladi. Nima qilinadi desa, shu yarimigacha qilib turib asal qo'yib turiladi. Asal sistemasiga tez o'zini ta'sirini ko'rsatadigan hamdomsadan foydalanadi. Yoshi holatiga qarab, uni bu yosh bolalarda kam uchraydi. Ularga operatsiya holati yo bir qulardagi qattiq nagruz yo holatlari, yo'ni ona qorni shikasti, qattiq nagruz yo holatlari bo'lmasa yosh bolalarda kam uchraydigan narsa. Yosh kattalarda ko'proq. O'shanga hamdam pustadan foydalanadi, 11 donadan yosh kattaroq bo'ladi, 3 marta. Keyin hamdam pustadan asal sistemalarni yumshatib beryapti. Keyin asalda.
asal içib duruladı. İlacını barıca mindar muolajası istimali xudo xolasa maqsadlanmoq. Mindar muolajasi bütün tana tozalanib, tozalanib asas sistemasini u qismda ham tez tozalanishli, keyin ulanish holatda tez. Endi shunday holatki, ulanish holatlari qanday, qaysi holatlarda shakllanadi degan bo'lsa, ko'proq immunitet quvvatimiz kechqurun deydi. Tun quvvati kasallikka tashiydi, ulash holatlari kechqurunlar bo'ladi. O'shunda u bunday holatlarda bir tepalikdan tushib ketayotgan, jarlikka tushayotgan, daraxtdan tushib ketayotgan holatlar, o'shtaqanga bir hani qo'rqinchli tush ko'rishgan holatlari ko'p bo'ladi. Bu nima edi desa, bu o'sha odamda hisobda asab sistemasida ulanish protsesslari ketyapti. Bilgan bo'lsanglar, o'tgan safar kelganim mana opamiz kelyapti. Birinchi tajda o'tiribdi. 2-3 martalar uchrab chiqib ketadi yuzi bo'yicha. Mana hozir farqi yo'q, bir xil bo'lib qoldi. Bir xil bo'lib qoldi. Tortib qolingan, to'p tashlangan holat. Aslida bitta bosqich bilan tugadi. Hozir ikkinchi bosqichda yuzini mashq qismida mana mash etdan bu yerda chicha muzlashli holatidan qisman qolgan. Biz bilasiz qo'limiz temaydi ham aytib o'tib ketiladi muzlashgan holatlari shetizdan shetizga kelsayotgan. Shu bir tomonlama yuz muzlashdi, ikkinchi bosqichidan o'tyapti. Yuz to'g'rilandi bo'ldi, lekin hali muzlashni tugamagan. Xudo xolasa buni bu safar mana bosqichda tugab qoladigan bo'lsa, uchinchi bosqich kerak bir qator ko'rsatadi fasl almashdi. Chunki u ancha yugurib yurganda aqay yugurgan va dori darmon qilmagani qolmadi. Alhamdulillah bu yerda mana bilinyapti. Keyingi javob berilgandan keyin keyingi fasllarda bitta ko'rinish beradi. 2 kun, 3 kun, ya'ni ichgan dorisini boshimga qo'ymoqsa, tutib qolmasinga, asab sistemasi nozilligi 2-3 kun keladi. Holatlar bir qator, ya'ni qumor holatlari o'tadi, shun bilan bo'lib kelmasa ham bo'ladi. Bu o'ta yengil hisoblanadi. Lekin asha sog'liq darajalari nihoyatda nozik. Tushuntirdimmi? Biror bir savol bormi? Yo'qmi? Ha, yong'oqdan kislota tushadi dedingiz, o'shanga o'zini tushunmadim. Shunday holat, yong'oq o'zidan kislota ajratib berib turadi. Bu asosan gul holatida. Eshitmayapsizmi? Gul holatida. Gul holatida, gullagan holatda o'zidan ajratib turadi. O'shunda u pastga chuqurlikka cho'kindi. Yotganda quloq kavagi pastda yerda yotib qoladimi? O'sha narsalar albatta. Tushuntiradimi? Quloq kavak ularda to'lishli qoladi. Bunaqa holatlarda ko'p guvohi ham bo'lganmiz. Yosh katta odam bir tomon tortib qo'ygan o'shunday holatlar. Büyüdü, büyüdü, ittat edimi, bittat edimi, min duvan, min halatından geçken eken çakırıştı, kurdu, kuru, halatlar yakşı, fakat kulak içinden biri yaptı. Yani bu, yongol tutaydı, kulaşlik, ıslat adı, çözümlü halatı. Desem, yok, yongol makmiydi, durdu, hayalları, hayatıdır. O dedi, yong'oqni tayda yotuvdi dedi. Ey, shu yerda yotmayin, shu yerda yotmayin desam ham, ikki-uch shu yerda bo'lib qoldi. Keyin shu yerdan turgandan keyin bo'ldi bu narsa. Bu yong'oqni tayda jin bosar ekan, bu bosar ekan, bu bosar ekan emas. Yong'oqni tayda hali inson degan tushuntiradimi? Tushuntiradimi? O'shuning uchun yong'oq o'zida kislorod yutib, karbonat angidrid chiqaradi deymiz-ku. Tashqari alohida kislota chiqadi, u cho'kindi holatida pastga keladi. Bu endi hozirgi holatlarda bo'lmaydi, asosan yong'oq gul holatlarida o'sha narsa. O'sha paytlarida naqa joylarda xulasa bo'ladi. Zontik biror birini yopadigan narsa bo'ladi-yu, shunaqa bilan xulasa bo'ladi. O'zi yong'oqdan ajralgan kislota havo bilan qo'shilishlik bilan insondagi rak hujayralarini normativ holatda ishlashiga sabab bo'ladi.
Bunun faydası o yüzde kattı. Fakat o dozası alışıp getirdi de suyat ve geldiği için çökünde hasıl oldu. Şimdi bu mesela nisbetler bu tamamdan yukalıp geldi, müzleştik. Bir yerde kaldı mı? Yağıyam asal devam ettik türlülerde sürtülüp, akken asal türlülerde malum partilerden ki uyan tügeydi, şimdi bile 200 bakarlaştık, müzleştik. Saval var mı yani? Şu katkı zarfı neticesinde yüzümüz yarım kışı yıkılışı bularken yani şu hayvan, hani haşaratlar, şu kurtkumsalar kulağa kırk geçiş neticesinde en bulmuydu mu şu? Kulağdaki zarardanan bu kulağdı, bazı kulağdı. Deki onu çökendi de, kislata da, onun tahsil dairesi var diye düşün. Ya nasıl kirişliği bilen yetti ölüp kulağdı. Ya hayvan geçiremiyor kulağdı. Bakar işte başka böyle geçir. Yaş başka sabah yok mu? Yok. Esselamu aleyküm.